Mabodo ketmasa, yudirib berasizlar, aytib qo'ying. Zilola opa, nima qilyapsiz? Bolaligimni eslayapman. To'g'risini aytsam, man mashinlarga Robaklinni tekshirib bermoqchiman. Zilola, Robakli ishlatganmisiz? Robakli yaxshimi deganlar uchun kelinglar, hozir sinab ko'ramiz. Aytishlaricha, Robakli 100% suvda ishlar ekan, orqasidan umuman chang chiqarmas. Har xil firmalardan gilam yuvuvchilarni chaqirishdan charchaganlar uchun Robakli вообще zo'r narsa ekan. Bu jonivor nafaqat gilamlaringiz, undan tashqari mebel, gilam, parda, даже mashinangizni ham yuvsangiz bo'lar ekan. Hozirda mana bu iflos ekologiyamizda bizani chang muammodan butunlay xalos qilar ekan. Ya'ni mebelmi, gilammi, ahamiyati yo'q, bakteriya changlarni ipidanginasigacha tozalar ekan. Havo tozalash funksiyasi orqali uyingizdagi hamma changni ham tortib oladi. Ko'rdinglar, man живой sinab ko'rdim, manga yoqdi. Agar manga ham ishonmasanglar, shu bolani uyga chaqirsanglar, sizlarga ham живой borib kim Robaklinni uyga chaqirib prezentatsiyasini bepul ko'rmoqchi bo'lsa, tez direktga telefon raqaminglarni yuboringlar.